forumi doirasida turli tanlovlar hamda tadbirlar o'tkazilishi davom etmoqda. Bugun ko'cha sporti hisoblangan street workout musobaqasi tashkil etiladi forum doirasida. Musobaqaning tuman, shahar va viloyat bosqichlarida 2000 ga yaqin yoshlar ishtirok etgan. 14 nafar g'oliblar esa bugun respublika bosqichida. Respublika bosqichidan oldin Guliston tumani bosqichida men bag'li birinchi o'rinni oldim. Har birta upraznenya qilish uchun 30 sekund vaqt ajratgan. 30 sekund turnik, 10 sekund dam olish, 30 sekund burus. Yana 10 sekund dam olish ancha mana. Qo'limdagi mana bu kamar va 50 million so'm musobaqaning birinchi o'rin egalariga topshirilib, ikkinchi o'rinni egallaganlarga 40 million so'm, uchinchi o'rinni egallaganlarga esa 30 million so'm pul mukofotlari topshiriladi. Qolgan ishtirokchilar ham mukofotlanadilar 10 million so'm bilan. Final qiyin bo'ldi, finalga yetib kelishimiz oson bo'lmadi. Shahardan, viloyatdan chiqdik. Sekin-sekin, lekin barcha shart-sharoitlar yaratilganiga rahmat aytamiz. Yoshligimda shu chiqib ketib turnik tortini orardim. Biroq tortin demasdi menga. Tortin, lekin hech o'ylamaganim shu turnikdan musobaqa bo'lib birinchi o'rinda olishimi. Ishtirokchilar qay tarzda baholandi bugun? Ishtirokchilar aynan mana shu federatsiyani hakamlariga baholab bordi. Prezidentimiz tashabbusi bilan 9303 ta mahalla bo'lsa Barcha mahallalarda mana shu strik markovat maydonchalar barpo etilgani va bundan nafaqat mana sportchilar barcha aholimiz foydalanishi uchun qulaylik yaratilgan va albatta bu olib borilgan islohot bugun mana o'z mevasini bermoqda. Shunday ekan, barcha sport bilan shug'ullanishni chorlab qolamiz.